Yetolmaysan qalblarga, qalbim to'la dardlarga. Olamga sig'mas qalbim, ichim to'ldi dardlarga. Keldi qanday zamonlar, nohaqligu yomonlar. Kimga aytay yoronlar, ichim to'ldi dardlarga. Qadrli obunachilar, Rossiya Federatsiyasining Kazan shahridan chegaraga kirdi chiqdi xizmatlarimizni sizlarga taklif qilamiz. Qadrdonlar, bemalol kirdi chiqdi qiladiganlar murojaat qilaverasizlar. Azizlar, propiskasi o'tib ketganlar, dokumentidan narushinasi borlar ham bemalol murojaat qilinglar. O'limdan boshqa narsani, hamma narsani iloji bor. Albatta ilojini qilib, xudo xolasa chegaraga kirdi chiqdi qilamiz. Undan tashqari yana bitta yangilik, kimda yashil pasport bo'lsa, bemalol kirib chiqsa bo'ladi azizlar. Murojaat qilinglar, albatta borib kelamiz. Faqat Kazan, Samara, Orenburg, Ulyansk, Ijevsk shahardagilar murojaat qilinglar. Videoning tagida telefon raqamlarini qoldiramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zlaringni ehtiyot qilasizlar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, aziz obunachilar, yaxshimisizlar, salomatchilaringiz yaxshimi? Ayniqsa musofirdagilarimiz, aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz, sog'misizlar, omonmisizlar? Mana bugun Hajjil masokin bo'lgan juma kunida sizlar uchun bir ajoyib video tayyorlashlikka qaror qildim. Chunki men o'zim Rossiyani Moskva shahridaman. Xudo xolasa mana 1.5 oy bo'lyapti. Shatta ish faoliyatimizni davom ettirib kelyapmiz. Musofirda yurganlarda hamma-hamalarga omad tilagan holatda bir narsani aytib o'taman. O'zbekistondagi, Tojikistondagi, Qirg'izistondagi bizni ko'rib turgan aziz ota-onalar, hammalaringni biz yaxshi ko'ramiz. Hammalaringni biz yaxshi ko'ramiz. Farzandlaringizdan xudo xolisa faqatgina duoda bo'lasizlar. Nima desa bo'ladi, farzandlaring qatorida bizni ham duo qilib turasizlar. Tabiiy holat, hozirgi sharoitda hamma farzandidan yoki kimdir xo'jayini chatda, kimdir aka-ukasi chatda xavotir oladi. Lekin xudo xolasa xavotirga o'rin yo'q. Qo'limizdan kelgancha mana biz ham duoi xayrlar bilan shu tezroq hamma yoq tinchib ketishini tarafdorda biz. Hurmatli aziz kuzatuvchilar, obloshkani boshida ko'rganlaringdek Hindistondan kelgan video bilan shu Moskvadan bo'layotgan videoni ikkalasini bitta qo'shib turib shu videoda qaror qilishlikka qaror qilganman. Ko'pchilik yaxshi taniydi 22 yillik ustoz, ya'ni o'sha Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanida yashovchi Ozodaxon opamizni mana 2 oy deganda adashmasam 20 ming dollardan oshiqroq menimcha. To'shni hisobini bilmayman. Siz saxovatpesh insonlar bilan birgalikda shu opamizga pul yiqqan edik. Hindistonga jo'natgandim, aeroportda jo'natayotgan videolarimni ham qo'ygandim. Shu agar ko'rmagan bo'lsalaring, mabodo eski videolar ko'rsalaring, katta chiqadi. Ozodaxon opamiz bilan kecha bog'langanimizda, ya'ni bir opamiz, ya'ni Muattar opamiz bilan telefonda gaplashganimizda Ozoda opam men haqimda gapirganini, obunachilar haqida gapirganini, o'zi bilan o'zi bo'lib hatto video qilishga sharoit bo'lmaganini aytib o'tdi va video jo'natgan hurmatli kuzatuvchilar, duo qilib turasizlar. Sizlarning haqqlaringizga Ozoda opam duo qilyapti. Hozirda Hindistondan kelgan videoda shu videoga ulangan holatda davom ettiramiz. Xudo xolasa Ozoda opamni holatlari juda ham yaxshi, farzandlarining ham holati juda ham yaxshi. Xudo xolasa bundan buyog'iga ham qo'llab-quvvatlab duoda bo'lib turasizlar degan umiddamiz. Ayniqsa ota-onalarimiz, biz farzandlardan hech ham xavotir olmanglar. Xudo xolasa Alloh taoloning taqdiri yaxshi kunlarda, xudo xolasa yorug' yuzlarda o'z vatanimizga qaytamiz deb niyat qilganmiz. Men ishga ketishdan oldin tong sahardan men sizlarga shu video murojaat bilan murojaat qilyapman. Yana bir bor juma ayyomlaring muborak bo'lsin. Ulgisak bugun juma kuni shu video chiqadi, bo'lmasam ertaga shanba kuni chiqadi. Qo'limizdan kelgancha hamisha sizlarni xizmatlaymiz. Aziz kuzatuvchilar, yana bir narsani aytib o'taman. Moskvadami, Tojikistondami, O'zbekistondami, Qirg'izistondami, kimi qanaqangi murojaati bo'ladigan bo'lsa, mana shu nomerga men hozir yozib qo'yaman nomerimni. WhatsAppdan, Telegramdan ovozli xabar bilan, iltimos telefon qilmanglar. WhatsAppdan, Telegramdan ovozli xabar bilan menga murojaat qilsalaring, xudo xolasa murojaatlarni ko'rib chiqamizda, xalqqa ko'rsatib qo'yamiz. Obunachilar, ko'pchilik obunachilar ham, murojaatchilar ham hali ko'rinadigan video qilib
telefon qilishi yapti. İltimos qilaman, shunaqa video qilib telefon qilmanglar. Ovozli xabarda Abdurashid men palonchi pistonchiman, menda bunaqa murojaatim bor desalaring, men sizlarga o'zim qaytib chiqaman. Borlaringga shukr, hamisha yaxshi kunlarda ko'rishaylik sizlar bilan. Videoda o'tkilmasdan ko'ringlar. Assalomu alaykum, qadrdonlar, yaxshilar. Kanal kuzatuvchilari, sog'misiz, omonmisiz? Xonadonlar tinchmi? Ishlaringiz yaxshimi? Allohga shukr, biz ham yaxshi. Biz ko'rib turganingizdek, hali ham Hindistondamiz. 28-yilda yetib keldik va bizni anasining yerisinday tarjimon yigitlar kutib olishdi. Ana shu 28-kundan boshlab tushdan keyin doktor Abhideb huzuriga kirdik va ular bizga kerakli tahlillarni yozib berishdi. O'g'limizning bey bilan birga donor va patsient sifatida tahlillarni topshirishni boshladik. Akamizga hamrohlik qildilar. Bir hafta davomida mana shu tahlillardan o'tdik. Qon analizlari, UZI, MRT, tomografiya degandek boshdan oyoq hamma tomondan, DNK tomondan tekshiruv o'tkazildi. Va Allohga shukr, bizning bilan kelamiz, hamma jihatlarimiz to'g'ri kelganligi uchun o'g'lim donorlikka tanlab olindi. Keyingi hafta biz bir hafta davomida komissiyaga hujjatlarimizni tayyorlab, ana shu komissiya, davlat komissiyasiga kirishni kutdik. Va davlat komissiyasida bizni imtihon qilib ko'rishgandan keyin mana shu operatsiyaga ruxsat berishdi. 15 avgustda bolnitsaga yotdik. 16 avgust kuni ertalab soat 8:00 operatsiya boshlangan. Endi operatsiya akamning aytishlariga ko'ra 8-9 soat davom etgan. Kechasi 12:00 bizni reanimatsiyaga olib chiqishgan va hushimizga kelgandan keyin akamizni ko'rib chiqib ketganlar. Shu bilan Muslimbek 5 kun men bir hafta davomida reanimatsiyada yotdim. Tiklanishimiz ancha yaxshi bo'lgandan keyin ikkalamiz ham palataga chiqdik. Va mana shu palatada bizga qarash davom etdi. Hali aytganimdek, BLK Maxni bosh vrachi doktor Abhideb boshchiligidagi komanda bizni tun kun nazorat qildi. Va Allohga shukr, bolnitsada 17 kun yotganimizdan keyin mana ko'rib turganingizdek, gostinitsadamiz, mehmonxonada. Mehmonxonani yotoqxonasidan olib borayotganimiz uchun uzr, chunki tashqari juda ham shovqin, ovozlarimiz bosib ketyapti, video tayyorlaymiz desak. Abdurashidjon bizni aeroportda kuzatayotganlarida tayinlagandilar, lekin ming bor uzr, shu kungacha mani umuman esimga ham kelmabdi. Mana jarayonlar, tiklanish, akamni ham xayollariga kelmabdi, faqat sog'lig'ini tiklashni o'ylayapmiz, sizlarga birorta video ham jo'natmayapmiz. Lekin ustozimizga yordam guruhini kimdir kuzatib borgan bo'lsa, albatta Muslimbekda tashlagan videolarini, audiolarini eshitgan, ko'rgan bo'lsangiz kerak. Allohga shukr, mana ancha tiklanib qoldim. Endi doktorlar ruxsat berishsa, mana shu tanamizdagi suvlar chiqib, o'zimizga kelsak, oktyabr boshlarida uyga qaytamiz, xudo xohlasa. Ruxsatdan foydalanib, siz azizlarga katta rahmat aytaman. Avvalo Alloh sizlarni ko'ngliga solgani uchun katta alhamdulillah rahmat sizlarga. Agar sizlarni duolaringiz, ehsonlaringiz, qo'llab-quvvatlashlaringiz bo'lmaganda, bilmadim biz bu yurtga kelib, buncha muolaja olib, sog'lig'imizni tiklamagan bo'lardik. Avvalo Xudo, qolaversa yana qaytarib aytaman, sizlar yordamingizda, Abdurashid va uning komandasi, ustozlari yordamida mana shu darajaga yetib keldik. Ilohimin, ilohim Allohga beadad hamdu sanolar bo'lsin. Alloh barchamizdan rozi bo'lsin, ayniqsa sizlardan. Qilgan ehsoningiz, g'oyibona va to'g'ridan to'g'ri telegram orqali qo'llab-quvvatlashlaringiz. Hamma-hammasi uchun Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Abdurashidga, uni komandasiga, qolaversa sizlarga, yaqinlarimizga, hamma-hammaga Alloh tinchlik, xotirjamlik, fayz va baraka ato etsin. Nimaiki niyatda bizga yaxshilik qilgan bo'lsangiz, yordam qilgan bo'lsangiz, Alloh niyatingiz ro'yobini bersin, xayrlisini bersin. Xonadoningizga fayz va baraka, tinchlik, xotirjamlik ato etsin. Mushkullaringizni o'zi oson qilsin, o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Hamisha sizlardan rozi bo'lsin, bizdan ham rozi bo'lsin. Iloyim, qilgan ehsonlaringizdan rozi bo'ling. Amin.
Allah'a fayda.